ekan, albatta ustiga bir musibatlar keladi, qiyinchiliklar, mashaqqatlar. Mana shunday holatda inson o'zini yo'qotib qo'yadi, iztirobga tushadi, dovdirab qoladi. Mana shunday holda nima ish qilish kerakligini bilmay qoladi. Ammo mu'min mana shunday holatda Robbis tomonidan yuboriladigan sakinatga ega bo'ladi, u xotirjam bo'ladi. Mana shunday bir mashaqqat, qo'rquv, xavotir, vahima kelgan paytda mo'min banda Allohga qanchalar yaqin bo'lsa, islomida, iymonida qanchalar mustaqim bo'lsa, taqvosida qanchalar mustahkam bo'ladigan bo'lsa, shunga yarasha Alloh taolo unga sakinatni tushiradi. Xotirjam bo'ladi. Kim aytgani bo'ladi deydi? Allohda aytgani bo'ladi deydi. Hammani boshini qo'tirib qo'ygan, hayron qoldirgan, aqllarni qulflab qo'yadigan balolar, musibatlar kelganda